Azim tarix zamonlar uzra siz u bizga afsonaviy muhabbat qissalarini taqdim etgan. Shirin uchun tog'larda zahmat chekkan Farhod afsonasi. Yor vasligi yetmoq yo'lida daryolarda sarson bo'lgan Tohir qissasi asrlar osha hanuz ko'zingimizda chin ishq timsolini gavdalantiradi. Layla va Majnun, Tohir va Zuhra, Otabek va Kumush. Bu ismlardan muhabbat ism furib turadi. Baxtga qarshi asarimiz qahramonlari Shomurod va Durdonani sevgi namunasi sifatida ko'rsata olmaymiz. Boisi Xudo bergan kuni janjal. Ey qanaqa xotinsan o'zi? Ne gapga tushmaysan? Baqirmay menga. Sizni baqirishingiz o'lay yer mana shu yerimga kelib ketdi. Tavba qildim. So'zlaringiz bo'yicha sizga yerga tegdim va mana shu tog'larning orasida qolib ketdim. Bo'lmasa men juda ham chiroyli aktrisa bo'lardim. Ko'rganlar voh deb san'atimga lol qolardi. Siz hammasiga tushib qoldingiz. Voy, men ham darvoq qoldim, a? O'zingizga qorningga tarvuz yutib olib, bola chaqali bo'laman deb o'tirib olding. Dada, tarvuz yeyman. Yo, tarvuz, qanaqa tarvuz? Ey, men ko'ma shu tog'larning orasida qolib ketdim. Toshkentni umuman ko'rmagan g'irt qishloqqa bo'laman men. Kamtarlikni qarang, Amerikaga borib kelganman dudisku. Ey, hamma narsaga ishonmaydimi? Agar men senga uylamaganimda, o'qishga kirib, Toshkentda bitayapti biznesmenning qiziga uylamalayib yurgan bo'lardim. Qani maqti? Qaddi qomatim kelishgan, qosh ko'zim qop-qora. Plus kekran bola bo'lsam. Vay, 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 vay. Qosh ko'zi qop-qora yigit. Oynaga qaraganmisiz o'zi? Maymundan farqingiz yo'q. Qaray ahvolingizga. Boyvachcha, boyvachcha bolalar dachasiga kelganda o'shani yig'ishtirib yurishdan boshqa ishingiz yo'q. Tavba qildim. Basenlarni qirchilab yuvishingizchi. Uyga deb boring. Voy! Ablani kim uchun qo'yman? A, kim uchun? Mana shu basenlarni tozalash menga zarilmi? Sanlarni boqamadim qo'yman hammasini. Hali bizga minnat qilyapsizmi? Ha, rahmat. Oilangiz uchun qilyapsiz bu narsalarni. Ha, nima qilmoqchisan? Ko'rib oling, boshqa osh yemaysiz. Ey, voy. Voy. Sinda? Mani pulimga kelgansin-da? Ha, hozir. Mana qizingni oxirgi kosasi. Sinda. Juda ham yaxshi. Kosangizni ko'rib qo'ying unda. Ana, voy shunaqami hali? Mana endi mehmonlarni atirgunsiz, mana shu vazasiz kutib olasiz. Oyjoningizni oyjonisini oyjonisidan meros bo'lib kelayotgan sulola vazilar. Qimmatbaho atiga 500 so'm turadigan vaza. Voy, mazza qildim. Qo'lli joyga tushdimi? Siz hali menga shunaqa qilyapsizmi? Ha, tasha. Tasha. Oyining puliga kelgan u, tasha. Qani bir tashachi? Ha, oyini xafa qilgin kelmayapti? Oyim bu yerda, ne pricho? Ularni qo'shib ketdim. Ya pricho ularda. Mana men endi sindiraman oxirgi choyni. Tasha men. O'zingiz sotvagansiz-ku. O'zim sotolganmanmi? Ey, odammi, har narsa bo'lgani yaxshi. Qurbaqa deb baqirganingiz baqirgan. Ana, qo'shnilarni moralashini qarang. Tavba qildim. Odam degani shunaqa bo'ladimi? Faqat baqirasiz. Baqirishdan boshqa ish kelmaydi qo'lingizdan. Nima qiling? Romaling taqib ol. Taqmayman. Ishingiz bo'lmasin. Ketib oymigiga ketaman. Sav yerga qo'shnilarni oldida. Nima men o'ylashim kerak? Mana qaraysan, hamma qo'shnilar, men mana shunaqa shallaqa erman. Ey qo'shni, hadib urushurasizlarmi? Bo'ldi-da, xotin kishiga ozgina qattiqroq turish kerak. Dadasi, qo'shnilar bilan nima ishingiz bor? Boring, balaga ovqat tayyorlang. Hozir. O'sh hamrat, sal xotiningni bosh kema, deb tasha. O'chirsin chakagini, jajonga tegdi-yu. Ey xotin degani ham shunaqa bo'ladimi? Dadasi, qo'ying. Ey o'chir ravozingni, sen yetmay turibsan. Rahmat. Hozir qo'yaman, chapdan bittani beraman. Ha, hali shunaqami? Bo'ldi. Boshqa chida olmayman. Uyimga ketaman. Ketsang ketaver. Bu uyingga kelganingizdan. Ketaver. To'xtir. To'xtat dedim senga. Oyog'ingizni kesasiz. Shuni deb baloga qolib ketmang. Ey aqllilik qilma, bilaman shisha borligini. Ko'rib turibman. Ha, tekin tomosha desanglarga. Pulini to'lab qo'ylaring. Bir narsaga quruq qolganda yig'ilib olasan ham men. Yursin aman qilma. Uy, sal qoldi, ya. Ey Durdon, to'xta dedim. Nima? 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 Ketmoqchimisan? Ketaman. Ketmoqchimisan? Ketaman. Nimaga? Ketaman de. Jonimga tegdi. Mana ketaman unaqa deb bu nimaga? Men menga desa undan nariga keting. Yur mamlakata qo, yur. Ana. Yur. Ey mana bu nimaga ketdim. Bilganingizni qiling. Bir bir o'zing qaytib kelasan. Ha, kechanda bekorlarni 5 tasi nari. Yalim kelasan o'zing baribir. To'lamiz, 2 kunda qaytib kelasan. Mana shu ishtonimni pishga olib ketaman. Bo'ldimi jon seni ko'r-
qalba xonalar qilib yoningda kallar bo'ldim nega sen man tomon yurak quloq solmaydi ko'cha menga xop demay deram yo'q demay jodu ko'zlaring seni aqldan ozib borar bo'ldim yana mani rayhon killab dur dur na Qat olyapman. Qayaqqa? Nima? Yo'q, bo'ldi ish narsa. Quyoshning nuridan terlab issiqdan kutar bo'ldim deb o'sha. Aylanib o't. Aylanib o't, aylanib. Aylanib o't. Bilma. Mana-man, aylanib o't degan. Men aylanib o'taman. Mana, marhamat. Dachala kelyapsan, dachala. Dachala bor. Bunchalikka men o'z tapchiga shim jensida yursam, yamoshimimni vaqtda nimasi yomon buni? Durdan men seni I love you baby. Your my name, my name. Jonim my name, my name. Your my name, my name. Jonim my name, my name. I love you baby. Durdan. Assalomu alaykum. Yana keldingmi? Assalomu alaykum oyijon. Qizim, buvingga salom ber. Assalom. Sog'inib keldik oyijon. Voy. Ha? Yana urushdingizmi? Yo'q, e, sizni sog'inib keldim. Qo'yishingizni meni alda olmaysiz. Ko'zlaringiz aytyapti, urushib kelgansiz, bola. Ha, mehribon kuyovimdan o'rgiling. Sog'inishga ulgurmasimdan jo'natibdilar, a? Ha, anu Endi jag'lim chiqaruvdi, bitta chapdan beruvdim, top deb tushdi. Kecha komandirovkaga ketuvdilar. Diyora bilan uyingga bor, oyjoningga qarish bor deb jo'natdilar. O'tog'al malades gap. Ma. Kuyovim yaxshi ko'rgan pishiriqlardan pishirib qo'yay, kelganda mazza qilib yeydi. Qizim, buyni otlardan bor, bora qol. Qacha odam bo'lasan? Qacha odam bo'lasan? Buvi? Ha, buvi. Qacha odamga o'xshab yashaysan? Seni qarayu, sharmanda qilib olding-ku. O'taman shuni. Yo'r keldim. Nima yetishmaydi senga? Nima yetishmaydi, ha? Siz yetishmayapsiz, buvi. Onaginang o'rgilsin, onaginang o'rgilsin, jon bolam. Aylanib ketay sendan, bilardim, bolam. Aylanay, onaginang o'rgilsin. Bo'ldi, mashhur senga. Yashay bo'l. Hop. Bo'ldi, yashagani keldim, rahmat. Ahmad bilan rahmat qani? Qo'qamonlarni olib chiqib ketdi. Ha, bo'pti. Men yuvinib chiqay. Kupatsa qilib. Ha, yo'la, kupaysa qilmay. Odam bo'lmadi, bo'lmadi. Atir sovuqda buvi? Ikkita halingida. Xo'p, qidir. Kir sovunam bo'vradi. Hozir qiziq joy boshlandi. Mana mushuk keldi. Qara, hozir chixonni qo'ylaydi. Ana qara. Ye, o'h. Ah, nimanga? Boray o'tiringlar. Voy, aka, ko'ramiz-ku? Ha, ovozni ham sal balandroq qil. Ola bolingni, boray o'da ko'chada o'yna. Bormas endi cho'milib bolingni. Bo'ldi, chaqir chiqmasang ketyapmiz. Boray o'da o'yna. Tug'ilib katta bo'lgan xo'lingiz. O'zi yetmay turibsanlar. Men ham bolam o'ynab kuygiladi. Multfilm ko'radimi? Oilaning mustahkamligi
farzanddan boshlanadi. Ota-ona o'z bolasining barkamol bo'lib o'sishi uchun murg'akligidan katta ahamiyat berishi lozim. Oiladagi janjallar. Biz bugungi ko'rsatuvimizda oila va sog'inch mavzusida suhbatlashamiz. Bu tushunchalarni bir-biriga uzviy bog'liqligi hamda oilaviy muhitni shakllanishdagi ahamiyatini. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi mavzuyimiz oila muqaddas deb nomlanadi. Shu maqsadda oilani muqaddas bilgan, elimiz suygan san'atkorlarimiz. Assalomu alaykum futbol muxlislari, qadrli yurtdoshlar. Eng asosiy o'yin bunyodkor hamda bastakor jamoalar o'rtasidagi o'yinni kuzatamiz. Bunyodkorning bugungi tarkibida mashhur yulduz Rivaldo yo'q. Bunga sabab nima degan savol tug'ilishi mumkin. U bugun farzandli bo'ldi, shuning uchun ham shunday muhim o'yinda ishtirok eta olmayapti. Buni tushunish kerak, axir oila muqaddas. U har qanday o'yindan ustun turadi. Xonalar qilib yoningda kallar bo'ldim nega sen man tomon yurak quloq solmaydi ko'cha menga xop demay deram yo'q demay jodu ko'zlaring seni aqldan ozib borar bo'ldim yana mana rayhon kildan voy cho'mirojon qorni ochdimi suvdan ich ey yo'lda o'tirma ichkariga kir ey kelin qarang bolangizga ya qol Eshitaman. Alo. Sizmisiz Shomurod aka? Ha. Quyosh qayerdan chiqdi? Yaponiyadan. Yaxshimisiz? Rahmat. Diyoraxon yaxshimi? Oyijonim yaxshi yuribdilarmi? O'zingizchi? Ha, men ham yuribman, mana dachamadacha. Yalangasanmi? Haliga Nima telefon qo'ysan menga? Nima bo'ldi? Hozir yaxshi gapiryapti-dizu? Yana baqiryaptimi? Men seni. Yalinish uchun baqqanmanmi? Onasi. Men senga yalinish uchun katta bo'lganmanmi? Men seni o'shani baqirish uchun tug'ib katta qilib qo'yganim yo'q. Eshitdingizmi? Men oyim sizni baqirishingiz uchun tug'ib katta qilmaganlar. Idishda olani bilasanmi, necha pulga olib berganlarini bugun? Shuni. Qiyin qimmatidan olganman. Sen sindirib tashlading ularni. Sindirdim. Qurib ketgan. Qurib ketgan ko'rgur. Og'zingdan qoning kelsin. Nima? Nima ya? Ishingni qo'ydami? Bitturaman. Telefonni ura olmaysiz. Telefonni ura olmayman. Balki ajrashib ketarmiz vabshe, a? Ha, ajrashasan. Ha, ajrashaman, qaytib bormayman. Alo. Baqirmay menga. Nega baqiradi senga? Ey, menga qarang-ku. Alo. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi, quda? Vahiy, rahmat, rahmat. Yaxshi yuribsizmi? Bir aylanib ketaylik. Ha, xo'p, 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 boramiz. Boramiz. Xudo xolasa boramiz. Diyoraxon yaxshimi? Sog'salomatmi? Mana sizga salom deyapti ki o'taras. Voy, sog'indim, sog'indim deydi. Bugun ko'rgani boramiz. Bo'ldi, kelinglar, bilaram. Ja, sog'inishgan sizni. Ha, xo'p. Sog'salomat bo'ling. Ha, boramiz, kechqurun. O'tamiz, xayr, xayr, sog' bo'l. Hiddating qursin. Mana shu o'g'lim bitta tushiraman. Ey, odamni har narsa bo'lgani yaxshi. Kap katta xotinni jinni qiyaning qilgan. Alo. Shomurod aka, alo. Uf. Buvi? Siz ham dodam bilan urushganmisiz? Ey, bolam, bu hayotda hamma narsa bo'ladi. Kim yutardi ko'proq? Albatta men. Kim yalinib borardi? Buvay. Ha. Unda qonda bor ekan-da. Ey bolam. Qonda bor bolam. Shuning uchun. Seni. Otang. Bir og'iz so'z uchun oilasini tashlab o'zga yurtga ketgan. Onang ham boshqa yurtga ketgan bolam. Ishqilib. Sen bunaqa bo'lmang jon bolam, aylanib ketasendan.
Bilasanmi? Bir niyatim bor jon bolam. Seni bolalaringni, bolasini, bolasini ham xotini bilan urishganda yarashtirib yuray iloyim. Baxtimizga sog' bo'ling buvi. Aman bo'l bolam. Baxtingni qadriga yetkin jon bolam. Xo'p. Onagina yurgursin. Men baxtimga sog'man yurgan xo'p. Rahmat buvi. Alo. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men siz yaxshi o'tiribsizlarmi? Yomon emas. Nima yozsang? Qalbasa. Yeysizmi? Qani? Men. Nonushta qilmaganmidingiz? Yo'q. Yoqdimi qalbasa? Ha, yoqdi. Menga qara. Nima deydi? Birinchi marta uchrashganimiz esingdami? Esimda. Keyin yana eslab boshqatdan uchrashaylik. Xuddiki hech narsa bo'lmagandek uchrashaylik. O'xshirmikan? Albatta o'xshaydi. Bo'lmasam kelishdik-a? Kelishdik. Nima deding? Mayli. Bo'ldi. Dajjallar bor, dajjallar. Soqot 50 ming, xo'pmi? Xo'p. Hozir mana bu oling. O, nariyo taraflarga o'tmagan. Xo'p. Xo'p. Egasi ko'r qoladi. Sharon yaxshi. Salom. Ay, xo'sha. Mamo gul, sizga 4 mingda. Ha. Mana anaqa sizga atirgul yarashadi. Ertaga olib kelaman. Mana bilsangiz, xo'sh nimani? Oyoqingni mana shu turtursin, suv bo'lmasin deb oldim. Oyimlar rasmingizni beruvdilar. Mashtga yopishtirib oldim. Men mikrofon sizga yarashmaydi. Baribir sizdan ortiq chiqmaydi. Endi agar to'yimiz bo'lsa, nasib qilib, nabodo deyman-da. To'ydan keyin men bilan urushsiz jahlim chiqsa, men naq qilib otib yuboraman. Baribir o'zingiz yalinib borib, olib kelasiz. Na iloj endi. Bu erkin ishi bo'ladi. Shunaqa deng. Ha. Siz ham shunaqa erkaklardansiz-da, 3 oy ichida o'zgaradi, qoladi. Orzularim bor desa, bajaraman. Osmondagi oyni olib beraman deydi. O'qishga kiritib qo'yaman deydi. O'rtoqlarim ko'p, tanishlarim ko'p deydi. Uchay ham o'tmasdan turib, uyda o'tir deydi. Yo'q, ana kirlaringni deydi. Telefonda gaplashma, o'rtoqlaring bilan gaplashma, ko'chaga chiqma. Esim. Umuman, vabshe moralim derazidan. Deysizmi? Demayman. Nahotki. Aytmaysizmi? Yo, men erkakman. Rostini? Aytmayapsizmi? Erkaklar aldamaydi. To'g'ri. To'g'ri. Erkakni gapi bitta. Ha. Gapingizda turasiz, a? Men erkak emasman demoqchi emasman. No deyman. Demak, aytar ekanman. Shunaqa deng. Siz adashmasam, Shomurod. Murod shoh bo'lsangiz ham bo'ladi. Xursandman. Durdona. Ha. Durdon, rahmat. Durdona yu bir dona. Nima ish qilasiz? Men mana mana shu ko'rib turganingizdek tog'larning orasida mahallada rais bo'lib ishlayman. O'ka, nacha bormi? Bor, o'ka, qanaqasi kerak? Ey, narxi qancha? Rais? Tushunmadim. Orzu havaslarim bordi, kelajakda shu raislikdan unvonim ko'tarilsa yana mana shunaqa dachachi bo'lmoqchiman-da. Dachachi? Yo'q, bu tog'larning orasida dachachilarning obro'si raislikdan baland. Balanding. O'shanda men bunaqa makasimni olaman qimmatidan. Mana shuni aniq qo'yib qo'ying. Iltimos. No'to'g'ri turgan ekan. Menga turmushga chiqishga rozimisiz?
آیم نمت سلشو آیز جان جان دیلی ایشت من ها ایشت ما آیه قزم یه حال بالیزم با آمه قیرگه آنه ببکتی توشکینگه دیارانه بالیزه گاب گچی یپتی مزهسی بومی قابتی ترین دیگن قیب اترپ سز ترسیش Kechirasiz, siz kim bo'lasiz? Men qizning otasi bo'laman. Juda yaxshi. Gap bunday aka. Qizingizning ahvoli og'ir. Biz qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Siz mana bu dorilarni tez yetkazib kering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Men ko'rib chiqay. Yo'q, to'xta. Oldin dorini olib kelinglar, keyin birga kiramiz. Yur, yur, yur. Qizimni ko'rib chiqay. Yur dedim senga, yur. To'xta, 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 bilasan. Kez aytgandek bo'la qolsin, sen qolib Diyoraxonga qaragindi. Men borib dori olib kelaman. Yo'q, siz aytgandek bo'la qolsin, birga bora qolaylik, osonroq bo'ladi dorini topish. Yo'q, xo'p degin, haligi ko'nglim g'ash, nimagadir seni olib ketgim kelmayapti. Sizniki g'ash bo'lsa, meniki undan battar g'ash. Hozir sizni bir o'zingizni qo'yib yuboramanmi katta shaharga? Men hech bo'lmasa bir yil bo'lsa ham shu yerda o'qiganman. Har bitta ko'chani bilaman. Hozir bir o'zingiz adashib qolsangiz. Xo'p, kelinglar, hech qachon. Adashib qolsangiz, keyin nima bo'ladi? Men nima qilaman bir o'zim? Можно потише. Yuring, baribir siz bilan boraman, qolmayman bu yerda. Xo'p, yur. Bo'ling, ketdik. Izvinite, pozhalosta. Bo'shmi? Ha, bo'sh. O'tir. Kimdir chaqirdimi? Yo'q, yo'q, chalg'imay. Yuring, o'ke, ket. Qayoqqa? Dorixonaga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Kechirasiz, men dori bormi? Bor bu dorida. Bor ekan. Hamma yon qidirib topa olmaymiz. Kamyob dori ekan. Mana. Bu dorini bitta ampulasi 150 ming turadi. Vrach 3 ta kerak deb yozib beribdi. 3 tasi 450 ming bo'ladi. 450 ming? Ha. Qarzga berasizmi deb so'rang. So'rang, so'rang berarlar. Anaqa mabodo haligi nasiyaga bera olmaysizmi? Bizani telefon, yo, yaxshisi pasport tashab ketardik-da. Zarilidi. Yo, bizda qarzga narsa berilmaydi. Voy. Nega berilmaydi? Bizni qishloqda berishadi-yu, qarzga shunda yozib qo'yishadi, keyin tashlab ketadi-ku pulni. Nega berilmaydi? Yaxshilab so'ring, so'ring. Hop, hop. Ha. Doktor oldiga kirib chiqdim. Sizni davolash kerak dedi. Bu majdorni olmasak bo'lmaydi. Ikkita deysizmi? Iltimos sizdan. Ertalabgacha narsaga qarzga. Hop, hozir olib boraman. O'zimiz uzoqdan kelganmiz. Opa, hozir yarim soatda yetib boraman uyga. Opketib qolishmasin, pul berib qo'ying. Kechirasiz, haligi bo'lmasam men bor pulimizni haligi olib tursangizda zaklat hisobida. Mayli. Biz ertalabgacha qolgan pullarni topdik. Xo'p, mayli, sizlar uchun olib turaman, xo'p. Endi qayerdan topamiz shuncha pulni? Bir nima qilarmiz, shahar katta-yu. Mardikorchilik qilib bo'lsa ham topaman. Nima qilardim? Uzr, sizlarga ish kerakmidi? A? Ish deyman. Mana shu ko'rib turgan hovlinglar. Anchagina katta hovli ekan. Gapimi bo'lma. Xo'p. Xo'sh, qiladigan ishlarni opam bilan gaplashib olasan. Xo'p. Boya va'da bergan pulimni ertaga ertalab olasan. Xo'p, bo'ladi. Kerakmidi? Ha, kerak. Bo'ldi. Xo'p, keyin opamni har xil gaplar bilan boshlarini og'ritmalaring. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Tushundingmi? Xo'p, bo'ladi, tushundim. Shundoq bo'lsin. Uja katta hovli ekanmi onasi? Voy voy. Basseyni ham bor ekan. Cho'milib olamizmi onasi? Ha, tozalaymiz basseynni. Biz hozir Toshkentdamiz. Juda ham katta hovlida ishlayapmiz. Uy egasi yangi ish buyuryapti. Keyin mana bu yo'lani yaxshilab tozalab chiqlaring. Undan keyin eski tuski narsalarni olib tashlaring. Keyin mana xonaga kirasan. O'sha xonaga kirgandan keyin yotoqxonaga yurasan. O'sha yerda sumkani qo'yib qo'yganmiz. Sumka?
Ha, sumka, sumka. O'sha naqlatxonaga olib chiqib tashlaysan. Birinchi raqamli naqlatxona. Nima naqlatda? Ha, o'sha yerdagi birinchi raqam deb yozilganiga. Olib chiqib tashlaring hammasini. Hech narsa qolmasin, xo'pmi? Keyin ana Gulzora atrofida chiroyli qo'ylaring. Bunaqa yotmasin versin. Bo'ldi, tushundim. Hey, ne qaqqa yotsam? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Hozir ishni boshlaymiz. Yur onasi. Turishini-chi buzring. Aleyküm assalom. Kim bular? Mardikorlar. Mardikorlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu mardikormi? Yo chala tadbirkormi? Yo, mardikor. Farosh qani? Farosh ketuvdi uyiga 3-4 kunga. Mayli. Qarab turlaring. Ehtiyot bo'llaring. Sizlar ham qarab turlaring. Xo'p bo'ladi, ustoz aka. Shu paytgacha yo'q ha? Shuna. Dori bo'lib ketdim ikkalovi. Shahar katta. Uf, aylanib yurishgandirdi. Nasiba? Ha? Yotoqxonada sumka bor edi, ko'zing tushmadimi? Ha, yo, kecha turuvdi-yu. O, labay. Yotoqxonada sumkada narsa bor edi. Ko'zing tushmadimi, bobo'da? Yo, yo, yo. Yoki bu narsaga kerak bo'lib qolmadimi? Ha, boyucha? Yo, yo, yo. Mazza onasi. Oy, muzdayligini qara. Tog'imiz esimga tushib ketdi. Yaxshi odamlar ekan. Hech qancha ish qilmasdan yarim pulimizni beradigan bo'lishdi. O'ziga to'q odamlar ekan. Chetga dachachi bo'lib ishga kirib olaymikan? O'zimizni tog'lay yaxshi. Oyimni sog'indim. Qizimni ko'rgim kelyapti. Men ham sog'inib ketdim. Kimni? Yotoqxonamizni. Bir uraymi hozir?
Oh, chala tadbirkor, daqiqa. Nima qildingiz yana? Ish narsa? U bir narsani sindirdingizmi? Ha, nasiba. Yo'q, endi sindiraman uyingizni. Nima qata bilaman? Tinchlikmi dadasi? Nima bo'ldi? Mana qodam bizmisiz? Kim ish marketim kim yuriydi? Assalomu alaykum. Menga qara. Labbi? Pul qani? Pul? Pul yo'q, oxirgi pulimni dorixonaga berib yubordim. Sen o'zing mardikormisan? Qo'yaveringmi? Sen jim tur. Man jo'natdi seni. Manimi? Kim jo'natdi? Doktor jo'natdi. Doktor? Ha? Demak, doktorga olib borgansan pulni, shundaymi? Yo'q, hali olib bormadim. Endi dorixonaga borishim kerak. O, bola, gapni aylantirma. Menga qara. Bir kun muhlat, o'ylasang o'ylading, bo'lmasa umringni qamoqda chiqtaman. Ollaring, ana u xonaga qamab qo'ylaring. Ertalabgacha o'ylab ko'rsin. Faqat urmalaring. Nima tog'dan tushgan deb xorlik ulasizlarmi? Sizlarning tog'da ham bor milisizlar? Yo'q, haliga aka, uzr, o'sha men nomahramda. Yo'q. Eshik ko'rsatib yuboring, o'zimiz ketamiz. Yur xotin. Ha, bu qiz aytmaydimi, chirli bo'lmasa ketdi, yuring. Bola yotibdi anavi yoqda. Demaydimi mun? Ha, erjan var, sudrab yurgan bo'lsa yurgandir. Ne jamvar deysiz meni, o'g'limmi? Astag'firulloh. Boring. O'ziga qaramaysizmi? Tovba qildim. Biror gap aytdimi? Yo'q, aytmadi. O'zi aniq ko'rdinglarmi, olib chiqib ketayotganini? Ha, ko'rdik. Tashqariga sumka ko'tarib chiqib ketayotganmidi? Xo'jayinga aytish kerak edi shuni. Bu omadim deb turgan bo'lsin, mixlamiz. Hech qancha ish ham qilmadik. Hech qancha pul ham topmadik. Lekin evaziga shuncha tuhmatga qop ketdik. Dori ham olmadik. U yoqda nima gap? O'shanda aytdim-a senga, banisada oldida qolgin deb. Sizga yordam bo'lsin dedim-da. Rahmat yordaming uchun. Mana yordaming tegib o'tiribmiz kladovkada qamalib. Tuhmatga botib. Shunda qolgin deganda qolish kerak edi. Menda ham ayb endi. Kimda ayb? Palakatsan deb palakatligingga bording. Kima dedim, kimaslik kerak edi. Olib chiqqandan keyin qarash kerak edi sumkada nima borligiga. Baqiraverasizmi hadi? Bor sumkani ochib tashlasang, chini ochib qaramayman nima bor ekan deb. Tashavordida olib chiqib tashladim. Baqirmay umuman menga. Kallingiz yo'q ekan. Ha, nima deb boshqa? Gapirmang. Gapirmayman. Bo'mshim jim o'tir ertalabgacha. Kalta yugunimizcha. Kechiring. Tegma kastimimga. O'z shundoq ham kir bo'lib yotdi. Tort qo'lingni, tegma vabshe, boshim ortma. Bo'lar ish bo'ldi. Boshini o'ylash kerak edi. Jim o'tir, gapirmasdan. Qani yo'qoling. Qani deshiyochi bo'lsa yo'qolib qolsam. Bor, so'raylik-chi. Ketdik. Esiga tushib qolgandir. Onasi. Boring. Tur o'rningdan. Xo'sh, bizni pullar qani? Cho'ntagingizni qarab ko'ring. Nima deganing bu? Tilingni tiy, xo'pmi? Xo'sh, mana qara. Nima bo'lyapti? Qanani yo'q ot. Yo'q, sekin. Yangilik bormi? So'radingmi? So'radi. Gadoy va chila pul nimaligini qayoqdan bilsin? Sumka deb so'rash kerak. Menga qara, sumka qani? Axlatxonaga tashladi. Nima? Axlatxonaga? Ha. U yerda yo'q u. Unda bilmadim. Chumchuqga kutgandir-da. Bilmaysan-a? Bilmayman. Yaxshi. Bilmasang o'zingdan qo'y. Voy, keni. Keni. Mana, mana. Sumka qani dedim. Qani? Hurmat qil senga, ol qo'lingni. Hurmat qil senga, va, kampir. Qani sumka? Olib chiqib tashladim dedim-ku axlatxonaga.
bola menga qara. Senga bu nima yo'q? Boshqa yo'lini topishim kerakmi bu balo? Ushlab turlaring. Buni qanaqa qilaman? O'zim bilaman, ha? Nima menga qara? Qarasang. Yemelir, bu menga qara. O'tdi. Nasiba. Yemelir, ke. Qocha chaqir qoldi, bormasam bo'lmaydi. Hozircha yetadi. Qurib ketsin shu pullarim. Qarvorsiz bo'ladi-ku. Manda masku. Sen ham ishonmayapsanmi? Nima qilsa ham o'zing zo'rsan de onasi. Semirsen ham, ozsen ham. Ha, ye. O'zing boshqachasan de baribir. Beginalarga qarash yo'q, asal. Sevgi muhabbatni yig'ishtir. Turonningdan nimasi bu? Bo'ldimi? Edam, nima bo'lgan? Turonningdan ketdi. Kechani mardikorlarni topmading? Opa, harakat qilyapman. Namchillalaysan. Tez-tez harakatingni qilmaysanmi? Eplomaysan-a shuni ham. Opa, menga o'rgatguncha, ana u Rustamingizni o'zingizni yo'lingizga savolib, tez-tez uy joylarini nomingizga o'tkazib olsangiz-chi? U Rustam mas erim bo'ladi. Eshitdingmi? Ya qo'ysangiz-chi, qanaqa yer? Qonuniy hali hech bola bo'lmagan, opa. Opa, hozir qog'oz gapiryapti. Qonuniy bo'lmasa-chi, siz hatto bu uy supurgisiga ham xo'ja emassiz. Men bilan tortishgandan ko'ra, suyukli pochcha jonimni avrab ishni bitkizib oling. Nima? Uni birinchisidan ketib ikkinchisiga, ikkinchisidan yana boshqasiga keta olmaydi deb o'ylaysizmi? Meni maslahatim, undan ko'ra tezroq uy joylarni o'zingizni nomingizga o'tkazib olsangiz bo'lamidi? Bir ikkita firma bo'lsa ham yomon bo'lmasdi. Gapida jon bor. Tezroq harakat qilishim kerak. Bitta yarim tasa qilib ketsa, to'nini teskari kiyib olmasin tag'in. Agar uy joyiga qo'shib ikkita firmani ham nomimga o'tkazib olsam, zo'r ish bo'lardi.
gapirma. Qaysi pulingizga olmoqchisiz? Qistirilgan pullar bor-ku, halol. Bizga ikkita gamburger berib yuboring. Ma'rif, tepadagi gamburger yozib o'chkiz, yozib qo'ylaring. Gamburgerimizni sizga aka? Nima qilyapsiz? Ha, ikkita gamburger edi bizga. Hop, hozir. Mana. Rahmat. Azmi. Yur onasi. Biqinni bura olamiz. Shahar go'zal. Juda go'zal. Bodringmi? Nima qilsa, ne yemizam? Onam aytgandilar. Ha. Shaharni bodringlarida selitra ko'p bo'ladi. Yemayin qizim debdilar. Ha, sizga. Yaxshi, men yeyman, yeyman mana. Nima qilyapsizmi? Nimaga? Chunki selitra yaxshi ko'raman-da. Mani buvam aytganlar. Selitrali ko'p meva yesang, energiya bo'ladi. Erkaklarga foydali deb. Hazillashdim. Nabora to'ldirsa kerak. Yaxshi bo'lardi. Energiyalar. Mana qara. Nima o'g'irilgan? Nima g'a? Yemoqmi? O'g'iril. Nima qilyapsiz? Uyqum kelib yotyapti o'zi. Faqat qaramay tur, xo'pmi? Orqangga qaramay tur. Xo'p. Qarama. Ha, bo'ldi. Hozir kelaman. Qaramay tur. Qaramay tur, xo'p. Xo'p, qaramay turgin. Va'da berdingda qaramay tur. Qaramay tur, surpriz bor, surpriz. Xo'p, xo'p. Qarama. Durdona, men sizni sevaman. Qaramaymi? Yo'q. Qaramay tur. Bo'ldi, keldim. Tur, tur, tur. O'zim shundoq. Nima, faqat bizga yozib ketishadimi? Tog'ga yozib ketishadi-yu. Biz ham bir shaharga yozib ketinglar dedim-da. Mi, des, li degan nima degani? Ha. Bilmadim. Bizani tog'larga ham yozib ketishadi-yu. Menimcha sevgi muhabbat haqida bo'lsa kerak. Men ham shunaqa deb o'ylayman. O'shaning uchun yozib qo'ydim-da, Shomrod va Durdona barobar mi, des, li. Uf. Qayoqda yuribdi bu ikkala? Bir kun ham dori qidiradim-a? Gapirmang. Hech uvizi bilmaysizmi? Shahar ko'rmagan. Ha, shaharni aylana yurgandir-da. Ha, bizni xotirjam qilmaydimi? Key qayoqqa borsa boravermaydimi? Ey. Opam gapini eshitdingmi? Ana u ikkalasini qayerdan bo'lsa ham topib kelishimiz kerak ekan. Qanaqa topamiz shunday katta shaharda? Topilib qolar, siqilaverma. Gap so'zdan shaharlikka o'xshamaydi-yu. Topamiz. Shunaqa bo'lsin-da. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'tiribsizmi, Rustam aka? Rustam aka? Nima bo'ldi? Nega siqilyapsiz? Siqilishga ko'z siqilmayapman. Ba'zi narsalarni o'ylab o'tiribman. Nimani o'ylayapsiz? Nega bunday bo'ldi? Yoki topganim halol emasmi? Hamma pulni bankdan yetishimni sababi yaqinlarimga
bittadan mashina olib beraman degandim. Agar qilgan mehnatim halol bo'lmasa, qolgan pullarim qaytanga yana sovurilib ketishi mumkin. Voy Rustam aka, halol, halol. Mana bu shirinlikdan yeb qoling. Ana bu mardikor menga ham yoqmayotdi, Rustam aka. Turqi biram sovg'i. Bu mardikorning o'zi chala tadbirkordan qolishmaydi. Kiyinganini qara. Shunaqa. Agar ertalabgacha topilmasa, militsiyaga berib yuborishga to'g'ri keladi. Topiladi, topiladi Rustam aka, siqilmang faqat siz. Sog'ligingizdan aralasiz. O'zi meni dardimni tushunadigan bitta sensan. Rustam aka, bitta fikrim bor. Xo'sh. Agar xo'p desiz, shu bor mol-mulkingizni, firmalaringizni, xullas, hamma-hammasini, uy-joylaringizni meni nomimga o'tkazib bersangiz degandim. Vaqtinchalik. Dushmanlaringiz sal bo'lsa ham iroda bo'lardi. Bu ularni chalg'itish uchun Rustam aka. Yaxshi fikr. Lekin o'ylab ko'rishim kerak. Yuring bu yerga, yuring. Esiz joydami? Nima qilganingiz bu? O'zingizdan o'zingiz nima deyapsiz? Sog' odam ish emas bu. Tushunmadim. Janjal bo'ldimi? Gapingizni tushunmadim. O'zingizni kattaroq oching. Nima deb yozgansiz? Shomurod va Durdona. Meni ismim Durdona, to'g'rimi? Ha? Meni dadam bu yerda direktor, to'g'rimi? Ha? Sizning ismingiz nima? Shomurod. Security. Ha, dadamni ko'zlariga qaysi ko'z bilan qarayman? Odamlar sevgisini shu sizdan bir-biriga tushuntira olishadi-yu. Muzdis bo'lisiga balo bormi? He, men sizni yaxshi ko'rmayman. Nima? Voy. Yo, yaxshi ko'raman. A? Tushunmadim. Lekin boru, buni men yozganim yo'q. Men bilmayman. Hozir buni o'chirmasangiz, dadam sizni ishxonadan haydaydilar. Так что. Xo'p. Xo'p. Shundoq bo'lsin. Uyni oling, keyin ko'rasan. Bor yo'g'i bitta yozuvga shuncha janjalmi? Hey, turay. Choy dedingizmi? Mana hozir. Uxlab qolmasang-ku. Tavba qildim. O'z odami yuragi siqilib bo'ladigani bo'lib turganda siz ham. Uf, qizimni sog'inib ketdim. Men ham sog'indim. Qani bitta ko'ring. Asol, qoring. Ha. Qani pastroq olchi. O'zingni olganmisan? Biz hozir Toshkentdamiz. Katta hovlida ishlayapmiz. Oynalarni changini artib chiqlaring, yaxshilab tozalalaring, o'zim tekshiraman. Hop bo'ladi. Undan keyin hovlini tozalalaring, ana u yog'i qop ketmasin, ichkarini ham tozalab chiqlaring. Ana u eshikni ko'ryapsanmi? Ko'raman, ko'raman. Shunda ichkariga kirib burilasan, to'g'ri yotoqxonaga kirasan. Kiraman. Bu yerda sumka turibdi, o'shani olib chiqib tashiysan. Axlatxonaga. Ha, axlatxonaga. To'xtat, to'xtat. Ana xotin menga ish buyurayotganini olganmisan? Uydan chiqib axlat mashinaga sumkani olib borib tashadim. To'xta, to'xta, men haliga yotoqxonaga kirasan, o'sha yerda sumka qo'yib qo'yganman. Mashinaga sumka tashib yordim. Tak, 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 to'xta. Pul qani? Sumka qani? O'sha yerda sumka qo'yib qo'yganman. Bilasanmi, hozir biz ana axlat mashinani topsak boru, o'zimizni tuhmatdan saqlab qolamiz. Guvoh ham bor. To'xta, to'xta. Voy, xotin! Allandim! Molladis! Nima qilyapsiz, jinnimisiz? Ha, jinniman. Jinni bo'lib qolganman. Tomingizga qopdi sizni o'sha sumkani o'ylab. O'chmayapti-yu. O'chirmay ketmaydi-yu baribir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz, siz axlatchimisiz? Tushunmadim. Kechirasiz, siz maxsus transda ishlaysizmi? Ha? O'sha axlat bilan qaqib to'kasam aka. Yo, haligi o'sha maxsus transga ortiladigan chiqindilarni qayerga tashlaysiz? Ha, shunday demaysizlarmi? Shunday. Bo'la qollaringiz.
کچرس بزرگ کیته دان سعیش که خبرین؟ کیته دان سعیش که؟ آه کیته دان. ای؟ الو نولی کیم ابو؟ من مجنون تال کافیستان قنقرق لیم من بلس مکه زگ اکت دان ساسی شدی من دارم هاتن بلا قلی نه اکت سیس که اکت ویرین الو کچر اسیز نول اچیم چکر وارین التماس الو اکه با غلط بولی کم با بلقه آنسی بلقه آخ کی دستلا؟ تاکسی مکه. ها تاکسی. بله خونت رو ترند سوتر. اوکی خیلی. خوشحالم. ای شوشم. بزرگی. سیکین بارم. ای بزرگی. اوکی. اره من کی دکانس بله. من مکافات بله برشیم تیکه مکافات بله. جلوش تا خازم بار. دوست تا خازم بار. تو بیشی تو اگرشیم کرک. توتا. منه. سیکین. بولی. وای شش میمار. سب ورزی جایم تو بیت خیلی. ای بارم از بولد منم گتی بولد منم گتی علی علی بوده ای شوش میکنی بارم بولد اتری کنی بولد من ای بولد ای بولد بولد تو تیلا کشتم یوغه تیزی زوره چیمی یوغده که تولی پرچوز کم بزلده رحمت رحمت بله رحمت یخش لیگی لیده قیده ریلو خواه اوچو رحمت آی بی چخن از منه که ها خب خاطر یاد قرموال هم زنده او سوتول که توته من که سیمی هم دبدل اول ده قمته یاد قرموال هم زنده سه یاد تپگه قرب یاد تپه قرب یاد آب تو تپه ده یو جنده مستس قدروده همزو قدروده؟ آه در حقیقت وابشه تو باشقی اولی هم بار سب پس که قرب یادتور من خوزده آنه سه؟ قروده مه؟ یاق آنه سه؟ به آنه سه؟ قرار کیم لرم قرده مه؟ قرمده خاله آنه سه قرار آقا قرگم مکن؟ ای قرمده قطع بله سه قرمگن ای وزم قرمده مخاله اونده تو چنی قرمگن؟ قرو مقلمس
Nima qilardi, axlatxonani qidirib topamiz. O'zimizdan oqlab kelmasa bo'lmaydi. U yeri qayerdan topamiz? Manzilni tushuntirdilar-ya, amaka, yur. Shoshmang, ichkariga kirib diyorani ko'rib chiqing. Onasi, o'zimizdan oqlab kelmasa tuhmatga qop ketamiz. Yur, tez-tez bo'l, harakatimizdan qilaylik. Yetib keldingiz, boy. Qoch, onasi, qoch! Topfal so'mkani endi bu yerda.
Bundan ben şimdi yakışı var ya. Tezist de, boş yardım et, sumkanı topuş geri. Topulmuydu uriz barbar. Bıptı, cahılgınma tezist kıdır. Uzun kalması ki siz ayıp dursuz. Siz akmalı yıkımın bundan içine karagenizi korardı, soşalan atıp pullanı. Kelliz içiniydim uzun size. Sen de bulmadı mı? Sen gitti mi ergeçmekindi? Palaket! Sen de bollu kalması ahlat konu duyurumuz sassıktı. Yine minnet kılışı başladınız mı? Aileniz için onu siz ne bakacaksınız? Kanaydı farzantiniz için, ben için. Burar arzgulü için değil mi? Bakırma menge! Bakırma! Bakırma dedim! Bakırma! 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 Dur onası. Az yine erkeğiyle yıkıp koydum. Onası uzur. Onası. Onası buldu şimdi. Yerleme gel. Çakap gittiyiz. Bakırma. Alo. Kayırlarda yürüpsen. Aytkenin yerde kalmasın deyip vada kılınken sumana bir kısmını utkazışke tayyormuz. Rastam. Ha, albatta canım. Tez roke. Hop, bolada. Kütömez. Hop. İşenesem mi iş pişti? Ne megep? Rastam ake, bor mol mülkeni meni namımge utkazı berişke karar kıptı. Hocayı. Hı? Sal şaşmayapsız mı? Yana bir oylap görersiz. Hamısını oylap görgen bana. Düşmelerin aldı yüzüm yoruk buluşu için hem şu işini kılayıp ben. Haması yakışı buladı. Ulgursum keziyem top olmadık. Nima qilamiz endi? Nima qilardi endi? Militsiyaga borib topshiramiz o'zimizni. Yur. Ey, sekin, sekin. Ha? Chiqmayapti oyog'im. To'xta. Itib. Ha? Tufligim qolib ketdi-ku. Ushab turmanmi? Hozir olaman.
Olay olay. Uşak tur çıtıflıgını. Ağız açma. Açmıyor açmıyor. Nima qilasiz? E tahtap tur açış kere. Nima ekan o'zi bu? Biz hozir Toshkentdamiz. Katta hovlida ishlayapmiz. Oynalarni changini artib chiqlaring, yaxshilab tozalalaring, o'zim tekshiraman. Bo'ladi. Undan keyin hovlini tozalalaring. Ana u yog'im qop ketmasin. Ichkarini ham tozalab chiqlaring. Ana u eshikni ko'ryapsanmi? Ichkariga shundoq qayrilib, to'g'ri yotoqxonaga kirasan. U yerda sumka turibdi. O'shani tashqariga olib chiqib tashiysan. Ha, axlatxonaga, birinchi raqamli axlatxonaga kirsang chiqmasin. Ha, o'sha yoqqa chiqqaningdan keyin chap tomonga. Keyin basseyn ichini ham tozala. Xo'p bo'ladi. Ha, yoni ham yaxshilab yig'ishtirib chiq. Ey. Menga qara. Labbe? Nega anqayib turibsan? Ha, xo'p, xo'p. O'zing tezroq ishlarni qilgin. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Voy Rustam aka, yaxshimisiz? Qayerga qo'l qo'yish kerak? Qani, qani ruchkani bering-chi. Qayerga qo'l qo'yish kerak? Ah, bunisigami? Mayli. Tushunmadim, Rustam aka. Nima sasiyapti? Voy, voy, yaramas. Hali senmi? O'tir. Halol odamni haqorat qilma. Qo'yavering, urursinlar, haqiqat uchunchi deyman. Voy, qanaqasiga halol bo'lsin, Rustam aka? Meni hamma narsadan xabarim bor. Voy, haligi men ayolligimga borib, ukamga quloq solibman, Rustam aka. Voy, opa, menda nima ayib? Hammasini o'zingiz buyurdingiz-ku. Sizni topshiriqlaringizni ikki qilmay bajardim. Voy, uni gapiga ishonmay, Rustam aka. Uni gapiga ishonmay, dedi jonisi. Hammasi yolg'on. Rustam aka. Hali bu uyni ostonasini ham ishingdan chiqar. Voy, dedi jonisi. Qochib tashlanglar. Ukamni gapiga quloq solib xato qilman, dedi jonisi. Kechirib qo'ying. Voy. Hali senmi menga baqiradigan? Kimsan sen o'zi? Menga qara u. Yaxshi. Shoshmay tur. Shoshmay tur, hali mendan ko'rasan. Ya qoching yo'ldan. Bo'pti, yaxshi qolinglar. Xudo sizni bir asradi, ya xo'jayin. Bu yerda nima qilib yuribsan o'zi? Qizim kasalxonaga tushib qoluvdi. Doriga pulim yetmadi, ishlagani keluvdim. Doriga pul kerakmi? 450 ming. Yordam ber boringlar. Kam ko'stiga qarash bo'ling. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Rahmat. Yordam qilishadi. Xo'p, rahmat. Ko'rsin. Xo'p. Kechirasiz. Kalitni bering menga. Bu meni mashinam-ku. Tushunmadim. Tushunmadimi o'zallaga? Nimasi bu, ha? Endi buni senga kerak yo'q. Menga qara, senga 1000 marta aytdim, bunaqa qilmaylik deb. Sen aytdorsa hammasiga. O'z diplomatingizni bitirsam kerak. Bu sening ovozingni, tutqi sovuni mardikor deb yetaklab kelmaganingda shunda o'chadan quruq qolmasding. Xo'jayin, o'g'lingiz so'rab ketdi. Assalomu alaykum dada. Sizni sog'indim. Narsalarni yig'ishtiringlar. Uyga ketamiz. Ha. Ha, aytmoqchi. Kimdir yordam so'rab kelganmidi? Kam ta'minlanganlar homiylik qilishni so'rashyapti. Shu uyni mehribonlik uyiga beringlar. Xo'pmi? Xo'p. Ketdikmi? Ha. Yura qola qol. Bo'loqo onasi bo'loqo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ye.
Akam, mani qizim qani? Dorini olib keluvdik mana. Bo'ldi endi, dorini kerak yo'q. Bunaqa emas aka, men sizga dorini qachon olib keling degandim. Qizingiz rosa so'radi, dadam qachon keladilar deb. Mana dorini olib keldik-ku. Balamiz qani? Yuring aka, yuring. Mana turishibdi. Rahmat sizga. Katta leytenant Boriyev, ikki oy zamin bilan boshingizga to'g'ri keladi. Xayriyat. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom. Keldilaringmi? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Kap katta yigitsiz. Bu yuzni tashlab shaharga qochib ketibsiz. Bo'pti. O'tiring, choy ichib ketardingiz. Tushunmadim. Havoyingdan to'yganmiding? Bolangni ham o'ylamaysan, ha? Hamilisiga topshirib yormasam, uyga qaytishni esdan chiqarvardingiz shekilli, o'g'lim. Milisiga silib beruvdingiz. Ha? Boshqa kim ham berardi, men bermasam? Ha. Xudoda seni navarasa. Diyoraxon, ani haligi gapiring o'zingiz, gapiring, quda. Ha? Tuppa tuzi, ich qotgan ekan. Doktorlarga ham hayronsan. Voy, klizma qiluvding, o'ziga keldi. Mana o'ynab kulib yuribdi. Chetingda shuncha baqirdim. Qaramaysan, qaramaysan. Kimdir chaqirdimi? Yo, chalg'imang, yuring. Qayoqqa? Dorixonaga. Hey, to'xta. Hey, boshqa qog'oz olib ketsan. Hey, dori kerak emas. Ha, dadasini navarasi. Shahar shunchalik yoqib qoldimi senga? Shu yerda ham yoqmalik qipsiz. Men haligi anu. Voy, quda. Ha? Bir narsa sasiyaptimi? Voy. Ya axlat tutdik. Voy. Nima axlat tutasan? Ha, o'zimiz shunda anu. Bora, almashtir. Xo'p, bor dedim. Xo'p. Bor dedim. Xo'p bo'ladi. Shunaqa gapirmasangiz bo'lmaydi bo'laga quda. Ha, astag'firulloh. Ol qizim. Olaqa. Sal qizim demani. Mana o'tmish dostonlarida bo'lgani kabi Shomurod va Durdonaning ko'ngillari ham muhabbat atalmish o'lkaning murosi deya nom olgan ko'chasida kesishdi. Uzr, shoshmay turinglar. Ey, necha marta aytaman, senga bolani olding, choy qo'ymagin deb. Xullas. Baqirish shartmi? To'g'ri tushuntiring. Qayerga tushuntiring senga? Yana. Baqirmay menga. Voy toba qildim. Sizga erga tekkanimdan bir shu ahvol. Nuqul baqirganingiz baqir. Men nima ko'rdim o'zim esizdan? Ey nima? Shuncha narsa ko'rib qo'yib ko'rmadim desa. Shu paytga yetib qolgan. Bolani olsa baqirma. Oh,
chunki man akalar deb 45 ta muzqaymoq yedim yana. Qoshqaro ko'zlaringiz savdogarman deb so'zlashga so'zlarim yo'qdir mana qalb. Jodu ko'zlaring seni aqldan ozib borar bo'ldim yana mana rayhon kilab.